assalomu alaykum kanalimizni hurmatli bilimga chanqoq muxlislari bugun sizlar bilan yuqori jag'ni markaziy kesuvchi tishlari haqida gaplashamiz nomidan ham ko'rinib turibdiki ushbu tishlar yuqori jag'da yanada aniqroq aytadigan bo'lsak o'rta chiziqni ikki yon tarafida joylashadi Tishlarning nomenklaturasi hamda belgilanishi fdi butun jahon stomatologiya federatsiyasi bo'yicha bu tishlar 11 hamda 21 raqami bilan belgilanadi palmer klassifikatsiyasi bo'yicha esa bu tishlar 1 raqami hamda tishni qaysi jag' hamda qaysi tarafga tegishliligini ko'rsatuvchi mana bu belgi bilan ko'rsatiladi universal numbering system bo'yicha esa yuqori jag' markaziy kesuvchi tishlari 8 hamda 9 raqamlari bilan belgilanadi <imitation> yuqori jag'ni markaziy kesuvchi tishlarni asosiy vazifasi birinchidan bu tishlar oziqni kesishda hamda chaynash jarayonida ishtirok etadi hamda ularni lotincha nomi dens insezius ham tarjima qilganda kesish degan ma'noni anglatadi ushbu tishlarni ikkinchi vazifasi bu estetik vazifa ya'ni bu tishlar chiroyli kulguni lablarni tashqi ko'rinishini belgilab beradi hamda agarda mana bu rasmga qaraydigan bo'lsak birinchi navbatda ko'zga tishni yo'qligi tashlanadi keyin esa biz bitta qoshni yo'qligini sezishimiz mumkin va bu tishlar qanday muhim estetik ahamiyatga ega ekanligini ko'rsatib beradi va kesuvchi tishlarni navbatdagi funksiyasi bu ularni fonetikada ya'ni ma'lum tovushlarni chiqarishda ishtirok etishdir tishni rivojlanish davrlari yuqori jag'ni markaziy kesuvchi tishlarning klassifikatsiyalanishi homilani 3-4 oydan boshlanadi markaziy kesuvchi tishlarning emalini shakllanishi esa 4-5 yoshlarga to'g'ri keladi ushbu tishlar odatda 7-8 yoshlarda kesib chiqadi hamda ular kesib chiqqandan 2 yildan so'ng ularning ildizi to'liq shakllanib bo'ladi va bu 10 yosh atrofiga to'g'ri keladi yuqori markaziy kesuvchi tishlar to'rtta bo'lakdan ya'ni medial distal medial va lingual bo'laklardan rivojlanadi mezial medial, medial hamda distal bo'laklar tishni lab yuzasini hosil qiladi shu bilan birga ushbu tishlar endi chiqqanda bo'laklarga mos ravishda tishni uchida uchta do'nglikni ko'rishimiz mumkin lekin vaqt o'tishi bilan bu do'ngliklar tekislanib ketadi tishni lingual bo'lagidan esa til do'ngligi paydo bo'lib u singulum deb nomlanadi markaziy kesuvchi tishlarni to'rta yuzasi bo'lib ularga lab yuzasi til yuzasi hamda mezial kontakt va distal kontakt yuzalari kiradi kesuvchi tishlarni okluzion yuzasi bo'lmaydi uni o'rniga esa kesuvchi tishlarda pastki kesuvchi qirra joylashgan bo'ladi endi sizlar bilan tish morfologiyasini yanada yaxshi tushunish uchun yuqori markaziy tishlarga barcha yuzalardan qarab chiqamiz va ushbu yuzadagi o'ziga xosliklarni qayd etib ketamiz demak birinchi bo'lib lab yuzasidan boshlaymiz kesuvchi tishlarni toji koronkasi trapetsiyasimon shaklda bo'lib trapetsiyani keng qismi kesuvchi qirraga va uni ingichka uchi esa tish ildiziga qaragan bo'ladi ikkita markaziy kesuvchi tish bir biriga tish tojini pastki uchdan bir bo'lagi sohasida tegib turadi yon tomondan esa markaziy tishlar lateral kesuvchi tishlarga tegadi va bu pastki va o'rta uchdan bir bo'laklarni ajratuvchi chiziq sohasiga to'g'ri keladi tish tojini mezial yuzasi ba'zi holatlarda biroz qavariq ba'zi holatlarda esa tekis bo'ladi distal yuzasi esa mezialga nisbatan qavariq bo'ladi tish tojini burchak belgisi markaziy tishlarda yaxshi ko'rinadi ya'ni tishni mezial yuzasi va pastki qiri o'rtasidagi burchak o'tkir distal yuzi va pastki qiri o'rtasidagi burchak esa o'tmas va biroz yumaloq bo'ladi ushbu tishlarning toji va ildizi o'rtasidagi bo'yin chizig'i yoki servikal chiziq ildiz tomonga bo'rtgandir tishni lab yuzasi silliq hamda qavariq bo'lib u yuqorida aytganimizdek uchta tish bo'lagini qo'shilishidan hosil bo'ladi va shu sababli bu bo'laklarni o'rtasida ikkita egat hosil bo'ladi mezial chiziqqa yaqin egatni biz mezolabial distal yuzaga yaqin egatni esa distolabial egat deb nomlaymiz markaziy kesuvchi tishning ildizi konusmon shaklda bo'lib uni yuzasi silliq hamda biroz qavariq bo'ladi tish yuqori jag'ni qaysi tarafida joylashgan bo'lsa tish ildizi o'sha tarafga qarab biroz og'gan bo'ladi ya'ni bu tishlarda tish tış ildizi belgisini ko'rishimiz mumkin keyingi ko'rib chiqadigan yuzamiz tanglay yuzasi ushbu yuzada biz uchta qirrani farqlashimiz mumkin ularni birinchisi pastda joylashadi va kesuvchi qirra deyiladi navbatdagi qirralar esa kontakt yuzalariga mos ravishda mezial hamda distal qirralar deb ataladi mezial va distal qirrani o'rtasida til do'ngligi singulum joylashib u biz avval aytib o'tgan til bo'lagidan shakllanadi orqa yuzadagi uchta qirra hamda til bo'rtig'ini orasida chuqurcha joylashgan bo'lib u til chuqurchasi fossa lingualis deb nomlanadi hamda ushbu chuqurchada til bo'rtig'i singulum bo'lganligi sababli u W harfi ko'rinishiga ega bo'ladi Tangla yuzasida tish ildizi silliq biroz qavariq hamda toraygan bo'ladi va bu yuzada tish ildizi hamda tojh o'rtasidagi servikal chiziq ildiz tomonga bo'rtgandir navbatdagi ko'rib chiqadigan yuzamiz bu tishni mizial yuzasi mezial yuzi orqali ikkita markaziy kesuvchi tishlar bir biriga tegib turadi mezial yuzida tish toji uchburchak shaklida bo'lib uchburchakni asosi tish ildizi sohasiga qaragandir tishni pastki qirrasi ushbu yuzada tish ildizidan o'tkazilgan to'g'ri chiziqqa mos keladi mizial yuza tarafdan qaraganda tishni lab yuzasi qavariq bo'lib eng qavariq soha tish tojini yuqori uchdan birida joylashadi tishni tanglay yuzasi esa botiq bo'lib botiqlik o'rta uchdan bir sohada yaxshiroq ko'rinadi va u til chuqurchasi fossa lingualisga to'g'ri keladi Tangla yuzasini yuqori va pastki uchdan bir qismlari esa qavariq ko'rinishda bunga sabab bu yuqoridagi uchdan bir qismda til bo'rtig'i singulumni joylashganligi pastki uchdan bir sohada esa tishning pastki qirrasining mavjudligidir tishni ildizi bu yuzida ham silliq qavariq hamda yuqoriga qarab toraygan bo'lib yo'naladi va mezial yuzadagi servikal chiziq endi ildiz emas balki toj tomonga qarab bo'rtgan bo'ladi tishni distal yuzasi xuddi mezial yuza kabi tuzilgan shu sababli unga to'xtalib o'tmaymiz tishni to'rtta yuzasidan tashqari unga tishni pastki qirrasi tomonidan ham qarasak bo'ladi va bunda biz tishni mezio distal o'lchami lab tanglay o'lchamidan kattaroq bo'lishini ko'rishimiz mumkin bu sohadan qaraganimizda tishni lab yuzasi qavariq hamda silliq ko'rinadi tanglay yuzasi esa torayib boradi va biz buni lingual konvergensiya deb nomlaymiz shunday qilib bugungi yuqori sentral kurak tishlariga bag'ishlangan videoyimiz yakuniga yetdi keyingi videolarimizda qolgan tishlarni hamda ularni o'zaro farqini ham batafsil yoritib borishga harakat qilamiz video darslarimiz sizga ma'qul kelgan bo'lsa layk like tugmasini bosib qo'yishni hamda kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang taklif va istaklaringizni izohlarda qoldirishingiz mumkin va video darsimiz hamda kanalimiz rivojlanishiga o'zingizni hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz videoni do'stlaringiz bilan ulashing hamda ulardan obuna bo'lishini so'rang hammangizga e'tibor uchun katta rahmat uchrashguncha xayr do'stlar